Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Men Azizov Shavkat, Qoraqalpog'iston Respublikasi Qarozo rayonida joylashgan Qoraqalpog' sement qo'shma korxonasi direktoriman. Hozirda bizning korxona 2017-yil o'z faoliyatini boshlagan bo'lib, bugungi kunda 54 ming tonna sement ishlab chiqarish quvvatiga ega. Korxonada 463 nafar ishchi xodim, mutaxassislar ishlab kelmoqda. Bugungi kunda korxonamizni kengaytirish ishlari olib borilmoqda, ya'ni yiliga 1 million 200 tonna sement ishlab chiqarish quvvatiga ega zavodni qurmoqdamiz. Zavod loyihasi bitgandan keyin yana qo'shimcha 300 nafar ishchi qabul qilinadi. Hurmatli prezident, bugungi ma'ruzangizni eshitib, bizda ichimizda bo'lgan savollarga hammasiga o'zingiz yechimini aytib o'tdingiz. Shuringda ruxsat bersangiz, yana bir taklif oldingiz so'rmoqchi edim. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 6 oy davrida mahalliy sement ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan birja savdosi orqali sementning o'rtacha narxi 588 ming bo'lgan bir tonnasi. Xuddi shu markadagi sementning import qilingan narxi 521 ming so'm bo'lgan. Bu ko'rinib turibdiki, mahalliy ishlab chiqaruvchi sement ishlab chiqaruvchi chiqargan sement narxi import qilingan sement narxidan 12-13% yuqori. Sement ishlab chiqaruvchi korxonalar chetdan kirib kelgan import sementlarga raqobat qila olmaydi. Shuni inobatga olib, nima demoqchiman, haligi sement ishlab chiqaruvchi korxonalar foyda solig'i 20% stavkada foyda solig'i to'laydi. Shuni hamma bilan bir xil qilib foyda solig'ini 15%gacha tushirish masalasini ko'rib chiqishingizni iltimos qilaman. Men bitta narsani aytmoqchiman, albatta, agar tasavvur qilib tahlil qilsak, biz oxirgi 5 yilda hammalaring xabarlaring bor, avvalambor sement ishlab chiqarish bori yo'g'i 8 million edi. Mana hozir sement ishlab chiqarish davlatni bir sum pulisiz, kafolatsiz katta-katta tadbirkorlar o'zlari 16 millionga ko'paytirdi. 8 dan 16 bu juda katta raqam va bu davom etyapti. Sifati ham o'zgaryapti, miqdori ham o'zgaryapti. Bu juda katta bizda yutug'imiz. Albatta, bu 2 barobarga oshganidan dalolat, lekin siz aytgandek 2,5 million tonnaga yaqin qo'shni davlatlardan biz import qildik sementni. Shu haqiqatda raqobat nuqtai nazardan masalalar borligi bunda ko'rinib turibdi. Bu masala albatta byudjetga taalluqli, lekin shunga qaramasdan bu juda katta soha, tarmoq, juda katta rivojlanish nuqtai nazardan biz mana shu qurilish materiallarida oxirgi yillarda rivojlantirish sement driver bo'ldi desak bu to'g'ri bo'ladi. Katta-katta korxonalar turdi, shu jumladan bir paytlari biz Qoraqalpog'istonga Toshkentdan vagonlarda olib borardik. Tan narxini tasavvur qilinglar, qurilgan tan narx qancha bo'lardi. Shularni hammasini inobatga olib, bir oy ichida umuman sement mahsulotlarini ishlab chiqarishdi. Yana bir marta tahlil qilinglar menga bir oy ichida. Ikkinchidan men roziman, mana shu yana bir marta hisoblanglar. 15%ga tushirishmi yo 10%gami yo 8%gami, lekin shuni menga tahlilni ilmiy asoslangan va bu sement tashkilotlari rahbarlari bilan yana bir marta uchrashib, bir oy ichida menga taklif beringlar. Bular bekorga aytmayapti. Bu muammo bor ekan, bular bekorga menga taklif o'ylagan yo'q-ku. 10 marta o'ylagan Shavkatga o'xshagan tadbirkorlar chiqib menga bu taklifni berdi. Shuning uchun inobatga olib, buni hammasini joy-joyiga qo'yayotgan vaqt soat keldi. Butun respublika bo'yicha butun mana shu qurilish sohasiga bular yana bir marta aytaman. 8-7.2 million edi 16-yil. Hozir 16 milliondan oshdi. Kelgusi yil yana katta-katta korxonalar quriladi sement bo'yicha. Bularni ham mana shu imkoniyatlarini va kelajakda raqobat bardoshligini inobatga olib, mana shu masalani menga taklif berasizlar.